Bizning reklamalarimiz oddiy telefonda suratga olinadi. Hattoki unda mashhur bloger yokida bo'lmasa qandaydir yulduzlar ishtirok etmaydi. Lekin uylarimiz to'liq ta'mirlangan va pardozlangan holatda, eng muhimi kadastr hujjatlariga ega va xarid qiliboq ko'chib o'tib yashashingiz mumkin. Navoiy shahrining eng qulay lokatsiyalarida joylashgan 6 ta turar joy kompleksimizdagi xonadonlar sizning uy bo'yicha barcha talablaringizga to'laqonli javob beradi. Kompaniyamizdan xonadonlarni maket, televizor yokida bo'lmasa katalogga qarab emas, o'sha xonadonning ichiga kirib ko'rib, istasangiz oilangiz bilan yashab tanlashingiz mumkin. Ko'rganda ko'zlaringiz quvnaydigan aholi uchun yaratilgan qulayliklar xususida batafsil ma'lumot berib o'tirmaymiz. Yuqorida aytganimizdek, shunchaki keling, ko'ring va barchasiga guvoh bo'ling. Xonadonlarimizda ish haqi va kafil to'g'risidagi ma'lumotlarsiz dunyoning istalgan nuqtasidan turib, ipoteka krediti hamda subsidiya asosida xarid qilib, o'sha zahotiyoq ko'chib o'tib yashashingiz mumkin. Xonadon xarid qilganingizdan so'ng ikki parcha qog'oz emas, uning kalitini olishni istasangiz, Yangi Hayot savdo ofislariga tashrif buyuring. Yangi yilni Yangi Hayot uylarida qarshi oling.